Videorolikimni ota onam uchun bag'ishlayman. Bir sim topmay, uyda quruq yotib, даже yeyotgan ovqatimni ham oqlamagan paytlarim ham ko'ksimdan itarmagan ota onam. Hamma o'g'ling qamalib ketadi, yo ko'chalarda o'lib ketadi deganda ham, betarbiya deganda ham hech anaqa qilishmagan, ko'ksimdan itarib ko'chaga olib chiqib qo'yishmagan odam bo'lsang kirasan deb. Rostdan mingdan ming afsuslanaman vaqtida ota onamni do'st bilmaganim uchun ko'chalarga qochib ketib, uylarga kirmagan vaqtlarim bo'lgan. Kechirim so'rayman shuning uchun. Onam, otam. Mana o'sha yomon o'g'lingiz yorug' kunlarga kirib kelyapti, Xudo xohlasa. Lekin hech qachon esimdan chiqarmayman. Mani yomon.